Ketyapti selda. Uyni ham ana chiqibdi deyim-da cho'ton. Bu Jigulni ham og'izib kirib ketadi deyim-da. 3-4 kun bo'ldi, u turadi yerda. Ana eshigini ham buzdi. Ko'pdan beri turadi. 3-4 kun bo'ldi, u turadi yerda. Hech qanaqa havoda yo'q. Qoch nima? Oh бля, страшно. Alloh saqlasin. Tamam bo'ldi, ya. Баткен обласы, Лейлек районы, Исхана шаары. Ancha ishlaymiz, o'talik. Aslida odamda sen bilan qolgan suv tushgandagi ish. Nechta balon bor bunaqa bilasizmi? Yo'q a? Ha? Shakir aka qolib ketgan ekan, oldilaringizmi? Shakir aka qolib ketgan ekan, ol. Marhamat. Ana esa suv tayyor qilib ketgan o'zi. Marhamat, uylarni qarang. To'g'ri, shu uyni ko'raylik, qani qayergacha boramiz. Mana KAMAZ yarimni qarang. KAMAZ mayli, o, shit buni. Yo'q, Alloh KAMAZ ko'rdi. To'xtab ko'raylik, qani qanday o'tyapti. Turay Murod, tavakkal haydaverang, uni bitta urilmasinmi? Shep qayting. Ha? Shep qayting. Uni ursa chirparsin qayting. Mana seriyozmi? Ha, haydayapti-ku. Bo'ldi, majbur haydayapti. Haydaymiz. Haydangchi. Ha? Urib yubormas. Bismillahirrohmanirrohim. Tavakkal haydaymi? Bismillahirrohmanirrohim. Ha? Haydangchi. Tavakkal haydavering. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Alloh o'zing asramay to'ydi. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Alloh o'zing asra. Bismillahirrohmanirrohim. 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 Ey qoch. Voy bilan. Ya Alloh. Ya bilan uni haydaman tez-tez. Bismillahirrohmanirrohim. O'tib ketarman lekin. Haydang deyapti. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Nima qilay? Qoch.